1 sentyabr mustaqillik kuni tug'ilganim uchun yaxshi niyat bilan shunaqa ism qo'yishgan. Ismimni tarixi bilan maqtanishni yaxshi ko'raman. Har bir qulay vaziyatda bu narsani aytaman. Bir o'rtog'im bor, Ozod, hammaga isming tarixini aytishing shart emas. Mana men o'zimni ismim tarixini aytib bermaymanu dedi. Mana aytdim, to'g'ri qilasan. Meni ham ismim sunnat bo'lganda men ham aytmasdim tarixini ismini. Umuman bugungi monologimning nomi Orzular ushalmoqda. Chunki har bir orzu ushaladi. Yoshligimda shifokor bo'lishni orzu qilganman. Mana biroz harakat qilib shu yil shifokor diplomini oladigan bo'ldim. O'rtog'im otasi injener, otasiga har doim havas qilardi. Mana biroz harakat qilib shu yil ota bo'ldi. Endi injener bo'lish qoldi. Yana bir orzulari ushalgan vatandoshlarimizdan biri bokschilarimiz olimpiadada juda ajoyib ishtirok etishdi. Kuzatib bordim. Birinchi 49 kg'da Hasanboy Do'smatov oltin. Hamma xursand. Murabbiysi yugurib keldi, dast ko'tarib, yelkasiga o'tkizdi, 3 kurga aylandi. Borgan sari bokschilarimiz og'irlashib boraverdi. Yana og'irroq vesda, yana oltin. Murabbiysi yugurib keldi, siltab ko'tardi, yelkasiga qo'yib 2 kurga aylandi. Shu daqiqadan boshlab bokschilarimizga emas, murabbiysiga muxlislik qilishni boshladim. Qani necha kilogrammgacha borar ekan shuda? Uchinchi oltin, uchinchi oltinni ham ko'tardi. Oxirida Rustam To'laganov 91 kg'dan chiqdi-da, 91 kg bronza oldi. U oltinni ham olardi, murabbiysiga rahmi keldi. Ustozni hurmati bor. Rustam To'laganov bronza degan, ular hamma xursand. Murabbiysi keldi, "Molodets" dedi. Shu bronzangachi ana oltinlardan ham ko'p xursand bo'ldim lekin. Yana 4 yil shug'ullan. Men ham 4 yil shug'ullanaman. Keyingi yil kelib oltin olib ketamiz. Lekin orzular ushanmagan yurtdoshlarimiz ham bor. Bular futbol terma jamoamiz. Umuman o'yinlarini tomosha qilaman va muxlislarning ayrim payt reaksiyasiga hayron qolamanda. O'rnidan jim o'tirib ko'rsa bo'ladi-yu. Yo'q, o'rnidan turadi-da. Yugur! Ur! Deb! Birodar, o'zingni bosib olsang-chi, bular futbolchi, bular professional, bular nima qilish kerakligini biladi. To'g'ri, ayrim payt qila olmasligi mumkin, lekin biladi nima qilish kerakligini. Yoki biror marta ko'rganmisizlar, hujumchi hammani aldab o'tib, darvoza yoniga kelib to'xtab qoladi. Endi nima qiladi? Rustam aka, endi nima qiladi? Rustam akam, endi bilmadim endi. Umuman bu yergacha kelib bilasan deb o'ylamagandim.